joylar borki, masalan mana shu Dehqonobod degan joy bor, ha ochiq gaplashaylik, Dehqonobod degan joy bor, hamma yozuvchi deydi Dehqonoboddagilar. Dehqonobod yozuvchi, Dehqonobod yozuvchi deydi. Dehqonobodda mard odamlar hech qayerda yo'q. Dehqonobodda odamlarda mard hech qayerda yo'q. Qachon san agar mard bo'lsang, o'shanda sanga ular mard bo'ladi-da. Agar san o'zing nomard bo'lsang, sanga shunday nomardlik qiladi, mo'mayni deb ko'rsatib yuboradi. Mana shu Dehqonobodda kirmagan qishlog'im qolmagan. Biror marta Dehqonobodda birorta bir suv ichmagan. Yo biri mani ustimdan yozib, yo bir narsa, hech qachon unday narsa bo'lmagan Dehqonobodda. Hamma Dehqonobod unday, Dehqonobod unday deyaveradi. Masalan, man o'sha ularni ko'nglidan borganman.